Assalomu alaykum hurmatli Mustang jamoasini kuzatib turgan obunachilarimiz. Bugun 16-mart 2025-yil. Hop. Tojikistondan mehmonlar kelishgan. So'g'd viloyati qaysi G'olagandos qishlog'idan kelishgan. Aka, bu drabilkani nima uchun olyapsiz? Qanaqa imkoniyatlar bor ekan? Qo'l bilan yutorilmaydi, shu tortib ketadi. Umuman qo'l itarilmaydi, ko'rdingiz hozir. Endi o'zingiz bitta ishlatib ko'rsatib berasizmi shuni? Mana hozir ismlari Bohir Merganov, Bohir aka, siz ismingiz? Bo'ldi. Qani aka, bitta ishlataylik. Mana hech bo'lmasa mana uni oling. Mana. Ha, yurg'izing. Shuni ikkiga bo'lib tashlayveramiz. Qaltirib qo'ydi. Ha. Ya sal ochib yuboring-da. Bo'ldi. Bo'ldi, gap yo'q, zo'r. Hali pressni-chi, mana butunicha olayotganingizda ikkiga bo'lib tashlaganingizda tiqiltirib qo'ymaslik uchun ikkiga ajratib solib olishingiz kerak. O'shanda o'zi tortib olib kirib ketaveradi. Mayligi ma'qulmi? Mayligi ma'qul. Mol qo'yga bo'laveradi. Mol qo'y mazza qilib yuradi. Qo'lingizni tiqdingizmi shunga? Tiqmadingiz, samigilarning xavfsiz aka. Motorini o'zi yangiligiga garantiya beramiz. 3 kilovatligi, apparatni o'ziga zavodskiy defektiga mana 8 ta olib pichog'imiz, zavodskiy defektiga bez mahaviylik 1 oy garantiyasi bor. Agar nima bo'lsa, O'zbekiston bo'yicha viloyat shahar markazlariga dastavka bepul, Tojikistonning chegarasigacha ham dastavka qilib beraveramiz. Kelishilgan holatda asosan o'zi tojikistonliklar o'zi kelib mana ko'rib, ishlatib olib ketishyapti. Aka, sog' bo'ling, yaxshi kunlar ko'rishaylik yana, barakasini bersin. Rahmat aka, sog' bo'ling.